Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Akbar kelib ketdi. Ishingiz hal bo'ldimi? Xudo xolasa ertaga kechga hal bo'ladiganga o'xshab turibdi. Opke beraman debdi. Lekin manzilda aytganimda ancha o'zgarib qoldi. Tupurchilab qoldi. Shunchalik qo'rqarkansan, nima qilarding bermayman deb tushunmadim. Endi bir xato qilgan ekanda. Sizga rahmat Jamshidbek. Rostdan ham ancha yordam berdingiz menga. Endi shu pulni olib Bahrom akamga tezroq bersam, men ham shu mashmashalardan qutulardim. O'zim ham jonimga tegib ketdi. Nimaga unaqa deysiz? Agar sizga yordam tegsa men xursand bo'laman. O'zi eshitishimcha bu odam juda ko'pchilikning pulga aldab ketgan. Yo'q. Mani ham bankda rasa qiynagan. Pulni to'lovlarni qilguncha o'xo. Qancha qiynalgan. Mayli, ertaga eson-omon pulni olsam Qaytib bu odam bilan uchrashmayman. Ha, uchrashasiz, baribir qarindoshingiz bo'ladi-ku. Qarindosh urug'lar bordi keldi, bor baribir. Jamila qiynab qo'ymayaptimi? Injiq bo'lib qolmaganmi? Yo'q, yaxshi. Hammada bo'ladi-ku. Mayli, xudo xolasa borib qolarmiz. Mayli, sizlar uchun har doim eshigim ochiq. Kelaveringlar. Ha, rahmat. Yaxshimisiz? Doktor bilan gaplashib chiqdim. Bir-ikki kundan keyin uyga ketar ekanmiz. Jonimga tegdi shu bir-ikki kuni ham. O'tsa o'tmaydi. Qachon o'zgaradi? Unaqa demang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon? Qachon yaxshi bo'ladi hammasi? Bilaman qachon yaxshi bo'lishini. Men o'lganimdan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Hammani qiynab yubordim. Unaqa gaplarni gapirmang. Kim aytdi sizga o'lasiz deb? Niyatingizni yaxshi qiling. Davron aka. To'g'risini aytsam, hamma narsadan charchadim. Kutishdan ham charchadim, to'yib ketdim. Ortiq kutolmayman. O'lsam o'lib ketavermadim. Bo'ldi qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz meni deb qancha qiynalyapsiz? Siz shunga loyiqmisiz? Men bilan oila qurib, nima ko'rdingiz o'zi? Na baxtli bo'ldingiz,
Na xotirjam yashadingiz. Nuqul sizga ortiqcha bo'ldim. Hech qachon menga ortiqcha bo'lmaysiz. Men sizni yaxshi ko'raman. Har qanday vaziyatda ham yoningizda bo'laman-ku. Siz meni deb baxtli bo'la olmayapsiz axir. Siz bundan yaxshi kunlarga munosib edingiz, Davron aka. Bolaligingizda qiynalib ketdi bo'lganingiz kam. Menga aytib bergansiz-ku hammasini. Qanaqa qiyinchilikda ulg'ayganingizni men yaxshi bilaman. Endi baxtli bo'laman deb turganingizda bu muammo. Buni hammasi taqdir. Taqdirdan siz ham, men ham qochib qutula olmaymiz. Keyin kim meni baxtsiz dedi? Men baxtliman. Siz bor ekansiz, men hech qachon baxtsiz bo'lmayman. Endi dam oling. Biroz uxlab oling. Men tashqarida bo'laman. Borib ishlaringizni qovuring. Men bilan ovora bo'lib qolmang. Shu yerda bo'laman. Sizdan muhim ishim yo'q. Nora yaxshimi? Yaxshi. Xudo, nima sabab atrofimdagilarni buncha qiynayapsan? Axir ular bu kunga loyiq emasdi-ku. Meni qilgan xatolarim uchun ular javob berishi noto'g'ri. Men seni gapingga ishonib, alo, Bahrom deganlarning oldida boshim ham bo'p qoldi. Ey, qo'rqmaydigan odam. Qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, musobaqani o'tkazaveradi. Bu Qodirxonmi? Boshqadami? Demak, otlaring yaxshi emas, otlaring qo'rqoq. Sen uni ko'rib o'zingdan qo'rqayapsan. Yutaman! Yutaman! O'sha Qodirxonni ham, undan zo'rrog'ini ham yutaman. Faqatgina bir narsani aytib qo'yay. Buni musobaqagacha men sizni eshitaman. Musobaqadan keyin esa siz meni eshitasiz. Yaxshi, gap yo'q. Eshitaveraman. Lekin musobaqadan keyin ovozing chiqmay qolsa-chi, nima qilasan? Buni Alloh biladi. Baribir bu yog'ini ham kelishib olish kerak. Yutqazib qo'yganingda nima bo'ladi? Agar yutqazib qo'ysam, otxonam bilan qolgan hamma otlarim sizniki bo'ladi. Hammasi, ha? Yaxshi. Lekin bir narsani bilib qo'y. Menga hali shu paytgacha hech kim baqirib gapirmagan. Buni javobini keyin bilasan. Bu qiyin katta xatoying bo'ladi. Bari boyni kuzatib qo'y. O'p bo'ladi.
Zordan zor çıkadı. Bekar kaldın Marukbay. Bekar kaldın. Oşa menge bakırgan telinden. Oşa aleyken kozinge kulamıt kaman. Haklasam sen atinliyem çolak kulaklaman. Kadırkanı yutsan ham, Marukbay. Kordum. Çelakı. Boylarga. Dada, anca o'zingiz yaxshi his qilyapsiz-a? Ha, xudoga shukr. Xudoga shukr, ichayotgan dorilaringiz ham foydasi bo'lyapti. Qo'lingizni ham ishlatishni boshladingiz. Ha, mana barmoqlar qimirlayapti. Xudo xohlasa, hammasi o'tib ketadi, dada. Aytganing kelsin. Rahmat senga. Nimaga rahmat aytasiz dada? Dada, men pul yig'ib qo'yganman. Xo'sh. Sizni davolatishga. Faqat bu pullarni oyimga yetmaganman. Bilib qolsalar, boshqa narsalarga ishlatib yuboradilar-da. O'zingni kamko'stingga ishlatsang bo'lmaydimi? Yo'q dada, menda qanaqa kamko'z bo'lishi mumkin? Siz tuzalib ketsangiz bo'ldi. Menda hech qanaqa kam ko'z qolmaydi. Hamma narsam bo'ladi. Xudo xolasa tuzalib olsam, seni to'yini qilamiz. Dada, men hozir turmushga chiqmayman. Sizni tashlab ketmayman-ku. Uning ustiga hali ko'p rejalarim bor meni. Qiz bolani har qanaqa rejasi oila qurishdan ustun emas. Seni baxtingni ko'ray deymanda bolam. Xudo xohlasa ko'rasiz dedi. Hammasi o'z vaqt soati bilan bo'ladi. Bitta doktor gaplashdim. Kelib sizni ko'rib ketadi. Bir ikki kunlarda kelib qolsa kerak. Rosa ko'pchilik maqtadi. Qo'li rosa yengil doktor ekan. Xudo xohlasa sizni ham yaxshi qilib tuzatib qo'ysa, keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ilohim. Mana deb tinim bilmayapsan, ha? Yo'q, dada, unaqa emas. Ha, mayli qizim. O'zingni ham o'ylagin. Menda hammasi yaxshi. Ayniqsa hozir tuzalayotganingizni ko'rib, yana ham xursand bo'lib ketyapman. Ha, yaxshi. Dada, men unda boshqa xonalarni ham yig'ishtirib chiqay, keyin bemalol gaplashamiz. Mayli. Bo'pti. Alo. Alo. Ha, İslam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Ko'chada edim. Ishingiz ko'pmi? Ha, bir ikkita ishlarim bor edi. Xullas, aka, menda bitta fikr bor. Xo'sh, qanaqa fikr? Alo, Labiyoyjon? Qizim, ishdan chiqdingmi? Ha, chiqdim. Hozir qaytyapman. Tezroq uyga kelgan, senda gapim bor. Nima gap, tinchlikmi? Sovchilar kelgan. Uf, oyi, qanaqa sovchi? Bo'pti, kelaver, keyin gaplashamiz. Mayli, uyga boring, gaplashamiz. Hozir boraman, gaplashamiz. Ha, tezroq keling. Ha, bo'pti. Qol. Uzr. Doktor. Ha, Islom, qo'ymaganmiding? Hozir boraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'jayin, siz aytgan choydan damladim. Barakalla. Bu choyni juda yaxshi damlaydi-da.
Koldan fakat çay damlaş gireli kalas. Korunup durup da. Yakşı yigit ki o şeydi. Yakşı yigit. Hazır şey yakşı. Rahmet. Hocayın şeker kereği mi? Yok. Mel. Otaxon, bu musobaqaga juda ham katta mablag' qo'yilyapti. Qodirxonning otxonasidagi odam ishni yebla olmayapti. Boshqasini topganman. Roshanli bir tanishi bor ekan. O'sha top berdi. Bu bolan qo'ldan keladim. Qo'ldan keladi. Juda katta va'dalarni berdi. Haqini ham so'radim. Aynan Qodirxonning otiga. O'sha zahar beradi. Unda yaxshi. Shuncha harakatimiz besamar ketmasa bo'ldi. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Inshaalloh. Men aytgan vazifalarni bajardingizmi? Ha, bajardim. Xo'sh. Kuzatdingizmi? Ha, kuzatdim 2 kun. Kuzatib yurdim bu odamni. Aeroportda ishlar ekan. Aeroportda? Ha. Aeroportda nima ish qilar ekan? Mashinalarga qarab turar ekan. Tushunarli. Siz kuzatishda davom etavering. Ortiqcha harakatlarini sezmadingizmi? Yo'q, sezganim yo'q. Qani, ko'raylik-chi. Nima qilarkan? Menga boshqa vazifa bormi? Hozircha yo'q. Shu ishni yaxshilab bajaring. Xo'p bo'ladi. Keyin siz bilan yana gaplashamiz. Menga ruxsatmi? Ketsam bo'ladimi? Ruxsat. Xo'p, sog' bo'ling. Abduvohid. Yana nimalarni boshlagan ekan bu? Mo'ylaving qani? Uyda? Hozir kerak emas u. Kerak bo'lganda ishlatamiz. O'xshatibsan. Endi harakat qildim. Ish qilib sezib qolishmadimi? Yo, hech kim sezgani yo'q. Shunaqangi odobli odamni yoqib oldim. Ba'zida o'zim ham ishonib qolyapman. Lekin mo'g'ilni jiyanimni shunaqa sodda bo'ladi deb hech ham o'ylamagandim. Ularning orasiga o'sha jiyani orqali kirdingmi? Ha. Ha, bir ikkita o'yinlar qildim. Aqlim hali ham ishlayotgan ekan. Maylida. Ko'raylik-chi. Bu aqling qachongacha ishlarkin? Hozir mo'g'ilga choy damlashim yoqib qolgan. Mayli. Boshida bo'laveradi. Biron gap bormi? Bor. Yangilik bor. Xo'sh. Kecha anu Ma'ruf boy degani bilan gaplashib turganini eshitib qoldim. Qodirxonning fermasida anu Ravshanning odami bormish. Mabodo anu Shohsalim aytmayaptimi?
boşa. Şundan ihtiyat bulup durasız endi. Otlarga zahar berişmoqchi. Şunaqa degan? Şasalım. Menimcha bunchalikka bormasa kerak. Lekin baribir ham ehtiyot bo'lavorish kerak. Men ham shuni o'ylab qoldim. Ravshanning qizini olmaganida bunchalikka bormagan bo'lardi. Lekin endi nima qilsa u ham? Qaynatasi aytganini qilishi mumkin-ku. Yoki ishdan haydavorasizmi? Biroz kutaylik. Kutaylik deb otlar o'lib ketmasin tag'in. Men aytilgan ishlarni bajarayapman, xolos. Bu yog'i sizning ishingiz. Ana uruchkani nimaga ishlatmayapsan? Hozircha to'g'risi choy damlash bilan uruchkani ishlatishga imkon bo'lmayapti. Mavridi kelsin, uni ham ishlatamiz. Tezroq harakatingni qil. Xo'p bo'ladi. Bo'lmasa men bu yo'llarda o'ralashmay. Uni odamlari haligacha meni kuzatib yuribdi. Nima qilyapman? Qayerda yuribman? Shundan ehtiyot bo'lishim kerak. Pulingizni ham yaqin kunlarda qaytarib beraman. Mayli. Shohsalam. Ozgina yorug'lik kirsin deganda Nora. Choy damlab beraymi? Ichmayman. Ozgina ichin yoki buni sop kelingmi? Hech narsa kerak emas, Nigora opa. Yolg'iz qoldiring, iltimos. Biror nima kerak bo'lsa, tashqarida bo'laman. Oynani yopib keting. Vazifangni yaxshi uddalading. Xo'p. Ana oshpazam. Qodirxon qaytib bu yerga yaqinlasha olmaydi. Shunaqa. Endi bor. Mani hech kim bezovta qilmasin. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka ichkaridalar, sizni kutyaptilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim o'tir? Ertalabdan beri telefon qilaman. Telefoningiz o'chiq. Xavotir oldim. Tinchmisiz? Tinch.
qabriston deydim. Nimaga borgandingiz? Akamni qabridan ziyorat qilishga. Bugun uni o'tganiga 7 yil bo'ldi. Qodirxonga nisbatan qasos ololmaganimga 7 yil bo'ldi. Lekin 7 yildan buyon hali hech narsa qila olmadim. Yana shu gaplarni gapiryapsizmi? O'tgan yil hamma ishimni yig'ishtiraman deb aytgandingiz. Nimaga kerak bu ishlar sizga? Siz meni hech ham o'ylamayapsiz. O'ylamasangiz ham kerak. Sendan bir narsa so'rayman. Agar jigaringni yo'qotganingda qanaqa holga tushgan bo'larding? Shuning uchun ham bu ishlarni tashlang deyapman sizga. Siz qamoqdaligingizda ukamni pichoqlab ketishgan. 3 yildan oshdi. Haligacha ukamni sog'inaman. Ukam mehribon edi. Doim ko'nglimga qaragan. Akamga aytolmagan dardimni ukam bilan bo'lishganman. Chunki akam meni hech qachon eshitmagan. Bilasizmi qanaqa qilib pichoqlashganini? Uyam sizga o'xshab ko'chadan uyga kelmasdi. Doim bo'lar bo'lmas ishlarning boshi deydi. Mana oxiri nima bo'ldi? Hammamizni yig'latib ketdi. Siz jigar haqida savol berishingizni qarang. Bo'ldimi? Ko'nglingiz joyiga tushdimi? Men ham sizdan kam qiynalganim yo'q. Lekin siz doim o'z muammolaringiz ichidasiz. O'zim aytmasam, bu narsalardan ham xabarsiz yurardingiz. Chunki meni hayotim sizga qiziqmas. Mayli, o'zingiz bilasiz. O'zingiz tanlagan yo'l. Sizni boshqa bezovta qilmayman. Usmon! Eshigi ham ochiq turibdi buni. Buzaygan. Usmon! Ya, nima qilyapsiz bu yerda? Kimdan so'rab kirdingiz? Voy, eshik ochiq ekan. Endi nima? Ochiq bo'lsa kirib ketasizmi? Yuraham aka yo'q qoling. Eshitmadi. Nima sen mana shu uyda turibsanmi hozir? Ha? Nima qildi? Bo'lmaydi bu. Harobaku bu. Kimsan Alisher Boyi jiyani mana shu yerda yashaydimi?
Hiç narsası yok. Hiç narsası yok bu seyem. Tinçliği bor, halavat bor. O sizden tinçliğim yok kaldı ama ki. Ben sizi bu kıyan şizi geçirmeyeyim ben barbar. Ve Osman! Bu darını ben vermeyeyim ben. Neme geçirmeysen? Uzun gördüm ki. Görmeyeyim diye başka yapıydı. Gelip gelip. O yüzü cigar izgeyim. Şuna kış kılasma maki. Eğer soğudu onu. Şu doğru koşulgen suyunu içip koyuyken de neme bulardı. Neme. Kegin bolamda ayrılar mıydı? Osman! Yakşıyam kurup konma. O ne kadar doğru? Ne kadar doğru? Ne kadar doğru? Vur! Bildim ki. Suyu solayıp kendinizi kurdum. Vur! Ne buramadan kere bu su? Çünniz mi? Ama doğru ben bilip koy. Kamağda çirik getesen giyin. Kuramız giyin. Halini mi buluşun? Hatimenge, ailenge, bolenge kim karar ki? Siz urup, kamalıp getirdiğin derecede akma olmaz mı? Siz uruşum giyem arzı mıyız sözü? Ozu şunda oğam hayatıyız, rast olsun çık bugün. Giyin! Ben hayatım mı, sen hayatıyım? Ben bu durgan uyuyup varıp gördün ki. Ahvalını gördün ki. Gelin ben sakın yürüdü. Gelin! Kani ozu, tutuyor ana. Ketken, onasını uyudu. Ana gördün. Git koy gel. E bu uyuda yaşa mıydı? Onası keserlik üçüncünü attım. Sana! Hiç sen kaynağınla mihrip olamazsan. Ey kaynağın! Her gün yakışık odamayken. E boptu ama ki boru yok olayım. E boru hiç şüphedindi. Ey o bakırma. Sence ahırgı yapım. Üç gün. Muhlet sende. Hala sen kayıt yüge. Bana şu yerge bir yetken pulini menge bir uğrasam. Bu ne çıkıp etindim. Koçuda kosam kolama. Siz oğuz gibi başka kayıtı bor muyma? Maylı ozim bilesem. Yaşıyor. Sen organı koyarsan ozim. Sotek. Bu tür işte sen hodinini ateşen getirdim bilip koy. Borayım oğlayın çıkıp eti. İndan kör! Ketman kelle! Qodirxon, anchadan beri otxonasida ko'rinmayapti. O'tgan safar Marboy bilan borganimizda ko'rinmadi. To'g'ri. Qayerda yurgani? Qiziq. Men otlarni yaxshi tushunmayman. Lekin nimadir? Reja qilayotgani bu aniq. Lekin rostdan ham qiziq. Qayerda bo'lishi mumkin? Ha. Sen anu odaming ish boshladimi? Ha. Ertadan ishni boshlaydi. Pulni oldimi? Endi ishlash kerak. Mayli bo'lmasa. Sog' bo'linglar. Ko'z tegmasin. Katta qiz bo'lib qopsiz. Rahmat. Lekin oyim hali beri kelmasdilar. Ayo, mayli. Men sizda ishim bor edi. Menda? Qanaqa ishingiz bor? Shunchaki gaplashib olmoqchi edim siz bilan. Endi opa singil gaplashib o'tiraylik. Ishingiz yo'qmi, axir? Yo'q. Gapiravering. Assalom. Oyiz, Matlub opamlarni juda ham hurmat qilaman. O'zim opamdek ko'raman. Lekin ba'zi bir ishlaridan men juda ham xavotir olyapman.
Nimaga bunaqa yolg'on gapiryaptilar? Nimaga bunaqa noma'qul ishlarni qilyaptilar? Tushunmayapman to'g'risi. Qanaqa noma'qul ishlar? Ochiqroq gapiravering. Xullas, singlim. Oyisi ishlaydigan ishxonadagilari hammasi yolg'on gapiryapti. Biror marta rost gapirmaydilar. Amayla bu uni o'zlarini hayoti xohlaganini qilsin, lekin sizlarni oilangizga ziyon bo'lib qolmasin deyman. Qarang, guldekkina qizsiz. Kimlar havas qilmaydi sizga? Ayrim yolg'onlarga hattoki men chidab tura olmayman. Nimamush? Sizni bolalar uydan saqlab olganmush. Otangiz tug'ma nogironmushlar. Qarang. Shu gaplarni eshitib, juda ham qattiq xafa bo'lib ketdim. Qanaqa qilib odam sizdek qizidan tanishi mumkin-a? Yo, bo'lishi mumkin emas. Oyim unaqa ish qilmaydilar. Afsuski, men ham shunaqa deb o'ylagandim. Lekin unaqa emas ekan. Siz hamma gaplarimni otangizlarga ayting. Otangiz nima bo'layotganlarini bilib tursinlar. Chunki haqqi bor. Oyingiz dadangiz bechoraga ham qaramadi ham hattoki. Qachon qarasa kasal boqaman. Pulimni dori darmonga ishlataman dedilar. Aslida unaqa emas-ku, to'g'rimi? Yo'q, qaridila. Shunchaki siz noto'g'ri tushundingiz shekilli. Mayli. Matlab opa, siz oyingiz. Odam hech qachon o'zini oyisini yomon tomonlarini ko'rmaydi. Lekin gaplarimni o'ylab ko'ring. Xo'p. Yana o'ylab ko'ring. Kelganmi oyingiz bilish shart emas. Mayli, men bora qolay. Yo'q, shart emas. O'tiring. Sizni bolalar uydan saqlab olganmish. Otangiz tug'ma nogironmishlar. Qarang, shu gaplarni eshitib, juda ham qattiq xafa bo'lib ketdim. Oyim o'z farzandlaridan tonyaptilarmi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Kirdingizmi? Ha. Hech kim sezmadimi? Yo'q. Ular meni bir 3-4 kun kuzatishdi. Ancha surishtirishdi. Bildirmaslikka harakat qildim. Hozircha hech kim sezgani yo'q. Hozircha mo'g'il butkul ishongani yo'q. Lekin albatta ishonadi. Lekin men uni oldiga boshqa odam bo'lib kirdim. Hozircha bitta muammo bor. Nima muammo? Ravshan. O'lib ketgan G'ayratboy o'rtog'i bor-u? U menimcha u sizning otangizning shogirdimidi? Shogird emas. U o'zini shunaqa deb yuradi. Shu meni taniydi. Shundan cho'chib turibman. Hozircha uni ko'ziga ko'rinmay turganim yaxshi bo'lyapti. Lekin baribir qachondir bir narsa bo'ladi. Shundan qo'rqayapman. Bu sizning muammoingiz. Yog'ini ham o'zingiz o'ylang. Sizga o'zi ko'p imkon berdik. Agar xato qilsangiz, nima bo'lishini bilasiz. Keyin
Moğulam sizi ayab oturmaydı. Bilemem. Şunun için hem ihtiyat buluyorum ben. Mayla. Hammasi joyida bo'lsa yaxshi. Siz boring. Iloji bo'lsa bu yoqqa kamroq keling. Kerak bo'lsangiz o'zim chaqirtirib olaman. Xo'p. Bo'pti unda men ketdim. Bu sezdirib qo'ymasa bo'ldi. Turishini qara buni. Lanchko. Sezdirsayam, sezdirmasayam bu uni muammosi. Tayog'ini boshida sinadi. Sizni ko'rishni ham xohlamayman. Boring, chiqing, ishlaringizni qiling. Yaxshi qiz bo'lganingda shunaqa paytda ko'chada yurarmiding? Bir dori bor ekan. O'sha dorini Qodirxonni musobaqaga chiqadigan otlardan bittasiga berish kerak. Sen kullasın yanıtken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yanıtken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlardir nol berib kusatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. O'zi bekorga ichmas ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa. Mushuk bilan o'ynashadi deb. Hammas joyda, hammas joyda bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman, bilmayman. Men o'zim bergani qimmat bo'ladi. Va yoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz men uchun rasmi yo'qmi? Koshonamizga xush kelibsan. Oyligini qachon olar ekansan? Oy, oyi o'zi. Endi 2 hafta bo'lgan bo'lsa ishga kirganimga olaman bir oy bo'lsa. Dunyo asli sinov, so'qmoqlari ko'p. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib torsang-da azob, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Biz ishimizga aralashmay, xo'pmi? Bu bizning oilamizning ishi. O'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.